Siz uyingizni qanday remont qilishni bilmayapsizmi? Yoki siz ustalar qidiryapsizmi? Bu juda oddiy. YouTube'da o'z o'rniga ega bo'lib kelgan kanal Hunarman TV'ga obuna bo'ling va ishingizni yengillashtiring. Hunarman TV. Bizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum azizlar, Hunarman TV a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana bugun yangi obyektga tashrif buyurdik. Mana shu yerda mana obzorni ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha narx-navolari va boshqa ishlarni aytib o'tamiz. Qashqadaryo kasb tuman bo'yicha hozir narx-navolar shundayki, mana hozir 15 mingdan bo'lyapti shpaklovka kraskasi bilan bo'ladi. Mana gruntovka surtib, birinchi devorlarga ishlov beramiz. O'sha jarayonlarni to'liq qilamiz. Atkoslarni olamiz. Derazalar o'rnatildi. Atkoslarni olib bo'lib, birinchi keyin devorlarga ishlov berib rang bo'ladi do'stlar. Qo'ldan kelgancha kanalimizga a'zo bo'ling, yangi bo'lsangiz va like tugmasini bosing. Hammaga omad. Biz videoni boshladik do'stlar. Mana do'stlar, atkos olish jarayonini boshladik. Hozir devorlarga gruntovka berib, boshqa ishlov jarayonlarini ham ko'ramiz. Atkos qalinligi 5-6 sm deyildi. Albastr, mana sement qo'shib qo'yiladi. Savolib bo'ldik mana. Sofka boshlandi. Hozir biz shpaklovkani qilamiz. 1 soatdan keyin quriydi bu. Masalan, mana chang bo'lgan uchun gruntovka beramiz. Keyin 1 soatdan keyin shpaklovka ikkisiga tortiladi. Let's go.